Joriy yilning 20-iyun kuni O'zbekiston Respublikasi Moliya vazirligi huzuridagi hisob palatasi, Hududgaz ta'minot aksiyadorlik jamiyati, Hududgaz metrologiya xizmati, Hududgaz Jizzax bo'limi, Ўзнефтгаз inspeksiyasi xodimlari bilan hamkorlikda Baxmal tumanida joylashgan Baxmal Osmat Faxri mas'uliyat cheklangan jamiyatga qarashli avtomobillarga gaz to'ldirish shoxobchasi ko'zdan kechirildi. O'rganishlar jarayonida aniqlanishicha, shoxobchaga o'rnatilgan elektron gaz hisoblash uskunasi joylashgan xona devori buzib kirish orqali uskunaga tashqi ta'sir o'tkazish yo'li bilan gaz sarfini kamaytirib faoliyat ko'rsatdi. Келаётганлик аниқланди. Hisob-kitoblarga ko'ra, Baxmal Osmat Faxri mas'uliyat cheklangan jamiyatga qarashli avtomobillarga gaz to'ldirish shoxobchasi Hududgaz Jizzax gaz ta'minoti filialiga sarflangan 1,366,000 m³ gaz mahsuloti uchun 1,366,000,000 so'm zarar yetkazgani ayon bo'ldi. Aniqlangan holat yuzasidan Hududgaz Jizzax gaz ta'minoti filiali ulgurji iste'molchilar bilan ishlash bo'limi xodimlari tomonidan dalolatnoma rasmiylashtirildi. Filial tomonidan tuzilgan ish guruhi tomonidan ushbu yo'nalishda hamkorlikdagi ishlar davom ettirilmoqda.